Shu beldan pastda oyoqqa og'riq borda. Bosolmay qolaman. Hozir mashinada yurib kelganimcha ham oyog'imni bosib olishim. Ertalab turgan paytim yurishim qiyinda. Ta yurib ketganimcha. Bosib ololmayman. Mana oyog'im pasti ikkalasi ham og'riq beryapti. Tizzamgacha og'riq boradi. Tizzagacha. Ha. Oy. Besh. Voy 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 voy. Ay. Endi turib ko'raylikda holatingizni. Turib yurib ko'rasizmi, qaysi holat og'rigan, nima? Qanday holat? Ko'zim ochilmay. Ko'zingiz ochildimi? Yo, og'rig'i qoldimi? Og'riq qoldimi? O'tirib turishlaringiz mana bemalolmi? Ha, sigir sog'olmas edim. Tagimga so'l qo'yib sog'aman. Oyog'im chidamas edi. Achib ketadi, orada turib olaman. Yo so'l qo'yib sog'ayaptim. Tizzalaringizgacha achiganda. Tizzam achitadi-da. Chidayolmayman bunday o'tirishda. Hozir Xudoga Mana shukur. Bemalol qo'lni tizzaga qo'ymasdan o'tirib ko'ring. Bemalolman shekilli hozir. Bolalar shunday sog'ashda qanday sog'adi boshqa? O'tirib olmaydi-ku hech kim. Ha, yo'q, shu belim og'rigani qo'yganday bo'lyaptimi? Bir yerim qo'yganda shu. Xayr bo'lsa yaxshi-da, to'ygan bo'lsa. Shu.